Qanday bo'lish kerak? Namangan darvoza tayyorlash bo'yicha birinchi rundni turadi. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Darvozani yana zo'rlarni ko'rsatish uchun, jinnilarni ko'rsatish uchun ustad ham bo'lgan oldlarga yetib kelganmiz. Do'stlar, niyat qilgan insonlar bo'lsa, biz Adham bo'lgan oldlarga yetib keldik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Obunachilarga salom deb. Assalomu alaykum obunachilar. Yaxshimisizlar? Charchamasdan. Ochig'i arzon darvozalar tayyor bo'ldi. Bitta o'ynashdan oldin ko'rsatib qo'yildi deyishdi. Akalar, eng arzon sifatli darvozalar xudo xolosa o'zimizda Namanganda. Endi baribir ustalar ko'p, birov ustalarni yomonlamaymiz. Ustani xudo xolosa ishlar yo'q ham bo'lsa, ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol telefon qilib aloqaga chiqishingiz mumkin. Dastavka O'zbekiston bo'yicha xudo xolosa. Usta, nima deysiz? Bir boshdan boshlayveramizmi? Hop, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Darvozalarimiz bir chekkadan ko'rsatish boshlaymiz. Bu darvozamiz shohona variantda. Lekin high-tech fasonga o'xshatib bizga neobichni, seledniroq qilib bering deyishganligi uchun tevalarni lazerni, kovinni gullarni olib tashlangan holatda qilib berganmiz. Bu darvozamiz 394 eni, balandligi ham 394. Andijon Shahrixonga o'rnaydi. Shahrixonga borib o'rnaydi. Shahrixonga o'rnaydi. Dastavka hamma narsasi ichida. I akokaga bitta. Maşalloh. İkkita akoka uyini ham yonma-yon solgan ekan. Zinachi o'rtasida 4 sant 40 sm shuncha joyi bor. Bitta yonma-yon darvoza. Yonma-yon. Bo'yida ozgina farqi bor. Eni bir xil darvozani, ikkitasini bir xilda qilib qilganmiz, ma'lumotini berib o'tamiz. Obunachilar, niyatning go'zalligini qaranglar-da. Akoka deganlarga o'zimiz ham havas qildik. Bir xilda qilib zakaz qilishgan. I bu yo tomonda ham 3 ta akoka bir xilda zakaz berishgan. Qolaversa boshqa obunachilar, boshqa insonlar ham zakaz qilishgan. Biroshdan ko'rsatamiz. Okay, ma'lumotini har doimgidek o'zingiz cho'tkilar ko'rib berasiz. Aka, bu darvozamiz razmerini aytib o'tdik. Ikkita stoyka taglari shivellar, tepasini framugasi bor. Tahiyasi deymiz unda. Prostak maydalangan holatligi uchun bunga qo'ymadi. Xo'p, 8 ga 4 ramkalar ponnisdi, 6 ga 4 qalin 1.5 stenkada. Уже bilinib turgan bo'lsa ham kerak. Listlarimiz ikkili har doimgidan. Tevasi shishaviy list qo'yilgan. Buning ichiga obязательный stiklovat solingan i mana yonqislarga vibra aylantirilgan obязательный. Hamma riflyonka list tepasiga choklarni bekitish uchun ham i manetda zazori ko'rinmaydi, vibrada chiroyli chiqadi. Ozgina rasxati ko'p, lekin darvozani vidiga chiroyli chiqadi bu narsa. Riflyonka listga vibra chiroyli. Bir-biriga par svet tushadi. Dizayni ham bir xil. Dizayni ham bir xilda chiqadi. Har doimgidan stokerlari mana shu peshburlarga 3 ga 2 lik qo'yganmiz. Xo'p, 2 ga 2 listlar ikkili, zamoklari har doimgidan zo'r bir zamok. Bunisi Milanoda qilingan. Mana nikelli deyishganligi uchun bu ekkanlari ham akoka safarda ekan, Koreyada. Darvozani rasmga olib tashadik, xudo xolasa ko'rib xursand bo'lishdi. Oborib endi inshaalloh ustanovka qilib beramiz. Kvadratini nechi bilan oldingiz? Buni kvadratini aka 1.350.000 dan qilib berganmiz. 2 qavatli varianti. Buni arzonroq varianti 1.200.000 dan ham chiqarsa bo'ladi. Ozgina materiallarimizdan tortiladi. Klient qaysi variantni xohlayman degan bo'lsa, o'sha variantni qilib beraveramiz. Sababi 1.350.000 qimmat deyishlar mumkin-da, lekin buni 1.200.000 varianti ham bor, eng arzoni. Unda bir qavatli bo'lib qolmaydimi? Yo'q, 2 qavatli bo'ladi. Prostak materiallari mana 1.5 li ishlagan narsalar ozgina yupqalashadi. 1.3 bo'ladi profillarda. Listi o'sha 1.8 ikkili obязательный qo'yiladi unda. Siz shuni tavsiya qilasizmi yoki shu holatni tavsiya qilasizmi? Endi ikkalasi ham xizmati bir xil. Prostak kimdir qimmatroq narsa xohlaydi, kimdir arzonroq, lekin sifatiga 100% garantiya beramiz. Choklarni ham bemalol ko'rishingiz mumkin mana shu joylarda. Arkali, balgarkada kesilgan joylar bor, lekin birorta bir trishina yo'q, haligi suvdan zang chiqaradigan holati yo'q, xudo xolasa. Usta, yana bitta narsa, garantiya bu insonni ko'nglini to'qilish uchun beriladigan narsada, ko'ngillarni to'qilish uchun kraskasi o'chmasligi uchun nima desa bo'ladi? Xudo xolasa, aka, asli devo kraska o'chadi. Hammaga garantiya 10 yil, 8 yil. Asli inson ertaga bormizmi, yo'qmizmi bilmaymiz. Avvalo xudo, lekin devo kraska bunga GK2 sepilgan, banishni toza moshinan kraskasidan kraska chiziladigan holat bo'lsa ham o'sha banishni GK2 kraskani shuni olib tekkizilsa podbor 100% chiqaveradi. Tevasida laki bor buni. Kraska u garantiya degandan keyin hamma kraskangiz uchib ketdi, ko'chib ketdi, tevasi yopiq, navesli joyda tursa, xudo xolasi 5 yil, 6 yil konkretni xizmatini qilaveradi. Bunga obязательный suvda ko'pchilik yuvdida artishga erinadi, o'sha suvlar qolib ketadi.
u suv turgandan keyin o'sha qaydandir chiqib ketish kerakdi o'sha suv. U suv chiqib keta olmaydi, keyin darvozadan zang chiqarish boshlaydi. Yuvgandagi obizatni mashinani qanaqa qilib yuvib artilsa, buni ham o'sha holatda artib qo'ylsa, xudo xolasa zang chiqarmaydi. Xizmatini qilaveradi. Xizmatini qilaveradi. Endi bir 5 to'lilardan keyin o'tsa borib sochib rangini shuna o'zgartirib qo'ylsa, yana xizmat qiladigan darvoza xudo xolasa. Arkalarni ham ko'pchilik azgina kundagi tirishini beradi. Yo'q, bu narsa arka ikki tomondan 2-2 profil aylantirilgan. Suv arkada ponnisi quyib chiqilgan. Buni ochilib yopilishlari ham katta gabaritli bo'lgani bilan, lekin ochilib yopilishlari xudo xolasa xizmati zo'r. Umumaligi muammo bir haligi qo'polligi yo'q xudo xolasa. Ikkalasini narxi necha pulga tayyor bo'ldi? Ikkalasini narxi adashmasam 46 million atrofida tayyor bo'ldi. 46 million. Ha, ikkalasi. 45 milliondan oshiqroq chiqdi. Men olinganiga pasti 25 kun bir oy bo'ldi bunga. Daftarimizda turibdi. O'zim o'lchab kelganman buni. 46 million atrofida ikkalasi. Eng chekkasida Kovunni anaqa nalichkasi ham bor-da buni. Bu darvozamiz ham shuni sheriga ma'lumoti bir xil 8 ga 4 ramka, listlar ikkili, shishaviy list, vibrali. Bu ham GKX yechilgan, ikkalasi bir xil rangda ham, hamma narsasi bir xil ekka darvoza. Razmerida ozgina farqi bor xolos. Razmerida farq qiladi. Razmerida ozgina farqi bor. Bunga ham obizatni Milano zami, ochilib yopilishlari o'sha har doimgidan yengil, rezinka ponnisti aylangan bunga ham. Zo'r. Ikkalasi ham chiroyli chiqqan, faqat akala ozgincha razmerida farqi bor xolos. Razmerida farqi bor. Bu darvozani ko'pchilik internetlarda ko'rgan, rasmini ko'rgan. Mana lazerni joyi Kovunni gul bo'lgan. Shohona gul. Ha, buni orqa tomonni artib, tozalash sal murakkabroq bo'lganchu akamiz ikkalar akoga kelishgan holatda bizga lazerni holatda qilib bering deb aytishdi. O'shanga tevesini lazerni qilib berganmiz. Lazerdan oldin ham kraska sepiladi, orqasiga ham oldiga ham. Buni haligi bezaklarga tilla suv haligi tilla rang bersa bo'ladi-da? Ha, xohlovchilar agar bizga o'sha tilla svetdan Levis deydi uni nomini tekiz bering deysa, Kovunni gullarga, aytgan joylarga tekiz beramiz. Unisdan umuman muammosi yo'q do'stlar. Bundan muammosi yo'q. Ustiga yana bitta savol, eng arzon darvozangiz necha puldan boshlanadi? 550 mingdan. 550 mingdan. 500 minglik, 400 minglik variantlari ham bor aka, lekin uni biz klientga tavsiya qila olmaymiz. O'zi xohlovchilar bo'lsa, menga 500 minglik yo 450 minglik variantidan qilib bering desa, qilib beramiz. Lekin uni garantiyasi yo'q. Garantiyasi deganda kraskasi ko'chib ketadimi? Kraska, material hammasiga garantiya beramiz. Prostak material juda yupqa bo'ladi. U shunchaki darvoza. Shunchaki haligi to'y o'tsunga o'rnatsa bo'ladi. Xizmat qiladi, u ham 1,5 yil, 2 yil xizmat qiladi, lekin bu mana bu darvozalardagi xizmatini o'ta olmaydi. To'g'risi materiali yupqa, chiriydi-da bu narsalar baribir. Ichiga buni profil bo'lgandagi profilni ichiga kraska surib bo'lmaydi, kraska sep bo'lmaydi. O'shaning hisobiga arzon variantni klient o'zi xohlab aytsa qilib beramiz. Yo'masam o'zimiz tavsiya qilib ayta olmaymiz. Asosan sizda hozir hammasi listli ishlaydi-ga? Bizda endi biz shogird bo'lganimizda mana shunaqa listli qilib o'rganganmiz. Hozir seximizda ham bo'ldi. Pashta hammasi listli qiladi. Endi pechatli darvozalarimiz ham bor. Pechatli darvozalarimiz ham, lekin original variantida. Ularni ham o'zi ko'rsatib o'tamiz video davomida. Bu darvozamizga keladigan bo'lsa, balandlik 360, eniga 342. Bu darvozamizdan 3 ta uchchisi qaysi bo'lgan bu Toshkent shahriga o'rnaydi. Nazarbekdan ozgina ichkari kirilaydi. Ashyo Ko'kcha masjid atrofiga o'rnaydi. Buni ham o'zim o'lchab kelganman. 3 ta ko'ka yonma-yon 2 etajli uy solgan. Bitta ko'chada, bitta joyda. Umuman rejissiyasi yo'q. Buni ham akokaga moslab terib qo'yganmiz. Bu eng katta akalarnikiga. Bu o'rtancha variantda, o'rtancha akasiga, eng kichkinasi, eng kichkina ukalariga. Endi yoshga nisbatan darvoza ham kichrayib ketavergan. O'shlaqa bu endi u ham o'shlaqa holatda ekan. Akasiga hurmat qilgan, balandroq qilgan, ukasiniki qilib, uchchalasini bir xil variant qilgan. Endi hammasiniki 3.42, 2 sm atrofida razinsiyasi bor, lekin balandligida farqi bor. Buniki 3.60, buniki 3.45, narginiki 3.20. Boshdan tahiya qo'ying degan, hammasi o'zining didiga moslagan, lekin fasoni bir xil. Bu darvozamiz ham ikkita stoyka taglar shvellar obizatelni 8 ga 4 1,5 stenka 8 ga 4 1,5 stenka listlarimiz 2 list. Bu joylarimiz karniz deymiz, yangi karniz. Kim qana xohlasa o'shunaqa variant aytadi. Biz yangi karniz deymiz. Nasada chiqqan gipkada. Bu narsa hali ishlab chiqarilmagan bu narsani. Choklarga ham e'tibor berishingiz mumkin. 2 qavatli varianti bu.
Pipkada egilgan ichiga abizatinni beneplast solingan yonlarga purut aylantirilgan. Pipkada egilgan 2 qavatli va. Mana shu choklardan yo'llamaydimi o'g'il? Yo'q. Bu mana bu narsa listga yopishgandan keyin bu purutni ham ikki tomondan svarka qilib chiqadi. Buni yana bolgarkada olib, shu bo'lib qilib krasga sochamiz. Xudo xolasa eng hozirgi kunda trend deb turgan haligi usta fason deymiz, ishik haligi muammo qilish kamroq, kim so'rasa garantiya beramiz, xizmat zo'r degan darvozalarimiz hozirlar shular bo'lib turibdi. Bular mana endi soqqali varianti ham bor. Endi ular neobichni xohlashgan uchun soqqalarni olib tashalgan holatda o'rtasiga soq qo'ymasdan qilganmiz. Buniki ham Milano zamo, okay. Zubir zamo nomi boshqacha, nikelli bo'lganligi uchun Milano qo'yganmiz. Xudo xolasa zamo hamma narsasi garantiya. Mana joyda katta joy qolganligini hisobiga domofon o'rnatamiz, xudo xolasa. Bu yerga domofon. Domofon o'rnatamiz. Buni biz so'radik. Zamon teparoqqa o'rnatib, domofon pastga yo, okay. Yosh bolalar ochib chiqishi mumkin deb domofonni tepaga moslab qo'yganmiz. Unli, xudo xolasa domofonni ham o'rnatib beramiz. Uchtasiga ham bir xil domofon. Uchtasiga ham bir xil. Bu ham o'sha aytganimizda 8 ga 4 ikkili list, uchalasining materiali bir xil. Zamonlarimiz bunga ham domofon o'rnaydi. Uchchalasini hamma narsasi bir xil. Xudo xolasa bunga ham domofon o'rnaydi. Mana bu uchinchisi kichkina ko'landiki ham domofon o'rnaydi hammasiga. Hammasiniki shvellar, ikkili list, orqa oldi devo kraska bir xilda. Xudo xolasa garantiyasini qilib buni ham Toshkent shahriga. Buni pullarga keladigan bo'lsa, 2 qavatli variantini 1 million 200 mingdan qilib berganmiz. 2 qavatli variant. Buni olingan narxini aytganimiz bizga halol bo'ladi. Uchchalasini 1 million 200 mingdan olganmiz. Uchchalasi 42 million 43 million atrofida tayyor bo'ldi. Demakki biz kvadratini 1 million 200 mingdan dogovor qilib olganmiz. Razmerini konkret o'lchaganmiz. Biz darvozani olib borganimizdan keyin darvozani 3.42 o'lchangan bo'lsa, 1 sm svarkadan bitgan holatda kichkina bo'lib qolishi mumkin-da. U narsani hisobini olganda oxirda razmerini o'lchaymiz. Nechchi razmerga chiqadigan bo'lsa 1 million 200 ming so'mdan pul beraveradi. 40 endi 5-400 ming raisya qiladi. Demak 2 sm qisqarsa ham yoniga u bizga ligrovkaga. Endi hali u kishi bilan 3.42 ga dogovor qilib turib 3.41 yo 3.40 lik darvozani olib borib o'rnatadigan bo'lsa, ularning haqqlari bizda qolib ketib qoladi. Bu durust emas. To'g'ri emas. O'shanga 1 million 200 mingdan 2 qavatli varianti ikkili listda qilib berganmiz bilan. Xo'p, o'rtacha nech kunda tayyor bo'ldi bular? Uchchalasi bir oy bo'ldi pashti. Uchtasiga bir oy bo'ldi. Demak, bir oyga olganmiz. O'sha kechagina abit qilib o'tirsam, egalari telefon qildilar. Aka, xudo xolasa shanba bozorga o'rnatib beramiz deganmiz. Inshaalloh shanba yoki bozorga o'rnatib beramiz. Ustanovka xudo xolasa. Ortiqcha pul olinmaydi. Yo'q, bu ustanovka, o'lchash, hamma narsasi ichida tagovor qilib olganmiz. Xudo xolasa umuman ortiqcha pul olinmaydi. Hozir bitta savolda misol uchun Andijonga sizga bitta zakazchisi. Borib o'zingiz o'lchab kelasizlarmi yoki? Ha, o'zimiz o'lchab kelamiz. Toshkentga ikkita zakazchisiz. Unga ham o'zimiz o'lchab kelamiz. A, Samarqandga tushdi. Surxondaryogacha bordim azzaga. O'lchagani. Ha, Surxondaryo Termizga. Borganimda yo'l remont bo'lgan yo'l ekan. Termizdan aylanib keldim. Oxirgi uzoq borgan zakazimni Surxondaryo Termizgacha borib qilib berganmiz. Termizgacha. O'lchab konkretni o'zimiz razmerlarini olib o'lchamaydigan ba'zilarning ustasi bo'ladi, o'zimiz o'lchab beramiz deb kelishib qolinsa, unda ham kelishilaveradi. Haligi borib ovora bo'lmaydi, lekin aka kelib o'zingiz o'lchang deydiganlar bo'lsa, xudo xolasi borib o'lchab o'zimiz qilib beramiz. Samarqand, Qashqadaryo, yaqinda ham Samarqanddan keldim, 3-4 kun bo'ldi. Borib o'zimiz o'lchab keldim. Endi razmirda xato qilmas kerak, albatta. Konkretni bo'ladi. Samarqand Jomboyga borib keldim yaqinda. Gap yo'q. Lekin akalar to'g'risi darvozangizga havas qildik. Ko'z tegmasin oqibatingizga deymiz. Aka nima deymiz boshqa, to'g'rimi? Aka bu yerda ishlaydiganlar shex yurg'izadigan ukam bor. Qolganlar hammasi jiyanlar. O'zimiz didomlarning aka-ukalari 4 o'g'il bo'lsa, 4 o'g'ildan ham 2 farzand chiqqan ishga. 12 ta 14 ta bola ishlaydi. Hammamiz aka-uka, bitta yarimta chujoy bo'lishi mumkin, lekin hammasi aka-ukaning bolalarimiz, xudo xolasa. Beginalar yo'q. Beginalar yo'q. Beginalar yo'q. Hamma narsasini ishini professor ustalari bo'lgan ishiga garantiya beradi, ishini o'zi olib, o'zi topshiradi, xudo xolasa. Gap yo'q. Obunachilar shu yerda bitta narsaga uzr so'raymiz. Ko'rayotgan bo'lsangiz, projektorlarni yoqib qo'yganmiz. Chunki xona to'lbichi sal qorong'iroq, katta suv sizlarga jibrab ko'rishi mumkin. Shuni hisobga olib qo'yasizlar, xudo xolasa. Xo'p. Bu ham mana shu soqqali fasonmindi bu aka? Ha, bu darvozamiz shu high-tech fasonning soqqali varianti.
Bu darvozamızın eni 3.25, balandligi 3.60 bo'lgan. Namangan shahar suv xo'jaligiga o'rnaydi. O'zimiz mahallaga, Qizil ko'prodan kirganda. Atxanboy degan adashimizni uylarga. Bu darvozamiz ham shveller, xo'p. İkide stoyke tagler şiveller abizatini listlerimiz ikili list 8 tur ramke yangi karnızdan bo'lgan orqa oldi devo kraske zamoklarımız indi o'rnatamiz bunga ham zo'bir zamok bo'ladi. İki qavatli variantı. Bunga mana yoniga prut qo'yilmagan. Haqiqiy iki qavatlida chiqqan prut qo'yma deganlarga prut qo'ymaganmiz. Nima uchun xohladilar o'zlari? Haligi zina bo'lib ko'payib ketdi deganlarga bunga qo'yilmagan. TVS lazer ne bu? Taşkada turuptu, onu hep giriş imkanı bulmadı. Devo kraske bu. Orkasiyam, oldiyam, center zamuk. Abi zaten ne peynelere koyulgan bunu. Umuma ovoz yok, listler de. Hazır, bitti narsa de. Buyur. Ha, billi oçiladı da, okey bu ha. Ha, bu kaletkes oçiladı. Hazır yopuşup durmadan, bana orası da zor var. Oçili yopulışı mümkün bile. Ha, ofşi oçili yopuladı. Ofşi oçili yopuladı, ha. Tuğul. Bunun hiç bir lanka verdiniz? Bunun günü 1 milyon 200 milyon, okey? 1 milyon 200 milyon. Bu yan iki kavatlı variantı da bakan 1 milyon 200 milyon olayım ben arka okey bileni. Şimdi bunu, şuna karan yiyen bu? Bu darvozamız Samarkand'ı. Hop. Prostak rengini Samarkand'da bilseniz köp, köp rok şuna kadar hoklaydı. O zaman ölçenge darvozalarımız peşte bitti mahallege tuttu o borgan bulsam, hamasının rengini şuna kadar kıldırdı. Bu devo kraske. Lekin hozir Samarqandga o'rnatganim devo kraske desam yolg'on bo'ladi. Bu devo kraske bo'lsa bundan oldingilarni xuddi shunaqa rang qilib edim. Turetskiy Hammer kraske deb qilib edim. Turetskiy Hammer kraske bor. Bilganlar biladi. Asli devo kraskadagi kachistasi yo'q. Lekin ichkariga suv o'tkazish xususiyati kuchli. Haliga suv o'tkazmaslik xususiyati. Devo kraskada 2 yilda suv o'tadigan bo'lsa ichkariga. U Hammer kraskada 4 yilda ham zang chiqarmaydi. Azgina kachistasi xiraroq, matviroq turadi, lekin suv o'tkazmaydi o'zini temirga. Baqvat. Baqvat kraska. Turetskiy Senta Hammer deydi. Bu darvozamiz ham 2 qavatli variantida. Ha, buni narxi sal azgina qimmatroq bo'lgan, sababi materiallari 1.7lik bo'lgan, listlarimiz 2lik. Ha, 2lik list ancha baqvat, tashkili, ha, ancha baqvat. Zubr zamok o'rnaydi, kovunning gullari. Tepesi lazerni xohlaganlar uchun lazerni qilib berganmiz. Tashqariga ochiladi bu darvozamiz. Ha, ko'pincha voqa tomonlarda tashqariga talab qilishadi. Ha, tashqariga nimaki ichkariga kirilgan holatda ko'pchilikning uyiga primoy kirilgan holat bo'ladi ko'proq. O'shanga tashqariga xohlashadi. Buni yoniga anaqa qo'yib qo'ygan. Haligi nima deydi, Xorazm g'ishi bor, agar bilsangiz, sariq kichkina-kichkina o'shandan terib qo'yilgan. O'shanga chips qilib o'rnatib beramiz, xudo xolasa. Bu Samarqandniki. O'shanga rangini shunaqa holatda qilganmiz. Zo'r chiqibdi. Endi bo'yasi aytganingizdan arzondan, ha? Arzonroq variant pechatli, lekin bu arzon variant emas. Pechatli darvozamiz 8 ga 4 1.5 stenka ishlagan, okey bunga. Anu, 450 milli darvoza bilan farqini bitta solishtirib berib o'tib ketasiz. 450 milli variantidan ko'ra farqi buniki ramkalar 8 ga 4. Mash 2 qavatli listga ishlaydigan 8 ga 4 dan bo'lgan listlarimiz 1.3lik list. Listlarimiz 1.3. Unda listni ichli bo'ladi, okey? Unda 0.9 bo'ladi. Ha, 0.9. 6 ga 4 parashi 1 listdankadan bo'ladi ularniki. Masal yuqoriroq 6 ga 4. Listlarimiz 1.3lik bo'lgan vibrali narxiga keladigan bo'lsa, buni 650 ming so'mdan qilib berganmiz. Darvoza tashqariga ochiladi. Kalitkasi ham tashqariga ochiladi. İyi anı karayın, o çiçek. Kaletkesi taşkarı ki orkası da haleti bana. Orkası neyim, işçi sıfatını kudakalası korsiyatı uçuşunuz mümkün. Zor. Ben yakın oradan başlıca oydu, çok var. Orka tomanı darvazanı, o bu ne çile? İyi o. Kullas? Halbuki orkası ki arzonlarsa, ona kadar bana olduğunu kras kesse, orkasını kras kesse. Kem bir kıl. Yakıyor. Bunu hiç bilen teyirlediyiz. Bunu 650 milyon kıbergenimiz, Toshkent vilayeti, Piskent tümerge. İki de bu darvozamız da. Boş kısmı diyen bitti turuptu. Bunu yani korset ötemiz. 650 milli variantı. Listlerimiz 1.3. Timur vanu listli ikili list işledikten toza darvozalarımızda ne işleken bu ise bunu yani şuna kadar variant işleken. 8 götür. 5 burulları 3'ke 2.
vibrali bo'lgan, bunga ham obязательный shveller, taglar ham shveller holatda. Zamonlarimiz o'zimiz aytganda har doim edi. Bunga ham zo'b, bunga ham zo'b zamon. Haligi arzonni qimmat, qimmatini arzon qilib bersangiz ham bo'ladi. Farqi buni arzon variantga ham iloji bo'lsa shunaqa zamon qo'yib beramiz. Ba'zilar xohlaydi eng arzon varianti. Buni arzon variantlarga o'zimiz ham arzonroq narsa qo'yib beramiz. Dagovor dalojni deganda kelishilgan holat. Bu darvozamiz kraska qilishga uspet qilmaganmiz. Razmerlarimiz 3.22 iniga, balandligiga 3.75 mi 74 bo'lgan. Farg'onaga o'rnaydi. Lazerli listli darvoza deydi. Mana joylarni ko'pchilik Nerjevek, Alkafon boshda chiqqanda o'sha holatda qilindi. Lekin u narsa ozgina kundan ichiga suv kirib qolib, darvozani urintirib qo'ydi-da. O'shanga bunga mana choklarni ko'rishingiz mumkin. Zavodskoy qilib gipkada egdirib chiqilgan. Hamma joyda chok yo'q buni. Bu holatda xohlovchilar uchun qora glansli, xohlovchilar nerjevekan rangidan qilib beramiz bu narsani. Kimga qanaqa varianti deysa, kraskadan oldin hammasini kraska qilib ko'rsating deyshadi. Kraskadan oldingi holatini ham bemalol ko'rishingiz mumkin, mana choklarni ham bemalol mana ko'rishingiz mumkin. Haliga shpogolovkada bekitib qo'yadi deydi, lekin mana choklarni kelgan holati zo'r kelgan, choka. Zo'r kelgan. Lazerli listimiz ikkili listda bo'lgan, birinchi qavati ham, ikkinchi qavati ham. Bunda hamma xohlat suv sepsa, tagidan tushadigan qilib qo'ydi. Bizda unaqa emas, suvni libbo joydan sepsangiz, libbo joydan chiqib ketadi. Bu deganim, endi ko'pchilik tushunmasligingiz, mana ko'rsangiz, orasi ochiq. Ha, bu tomonni ham ochib qo'ygansiz. Bu tomonni ham orasi ochiq. Suv qaysi holatda kirsa, o'sha holatga qaytib chiqishi mumkin. Haligi suvni quysangiz faqat tagidan chiqib ketadigan variant emas. Bunga o'zgina idea qilganmiz. Darvozamiz listda ozgina ko'tarilib turadi. Suv xohlagan joydan kirib, xohlagan joydan chiqib ketadi. Buni narxini 1 million 300 mingdan olganmiz. Ikkita stoyka taglar, shveller uloqsiz ko'rishingiz mumkin. Hop, tevasi lazerli list bo'lgan, ochiq holatda deyilgan. Zubir zamon ko'rinadi, yonlarini ishlab ketilgan. 1 million 300 mingdan 2 qavatli lazerli varianti. Olgan narximiz bu. Arzonroq variant xohlaganlar uchun mana arzonroq variantimiz ham bor. Lekin arzon bo'lib, bu ham arzon darvoza emas. Listlarimiz 1-3, 6-4, 1-likdagi bo'lgan. Zamoklarimiz arzonroq, high-tech fasondagi zamoklarimiz. Ularni ham ochilib yopilishlari o'ta yumshoq va pechatli darvoza bo'lgani bilan rezinkalarimiz azdaka bunga aylangan. Ha, bunga ham aylantirib qo'ygansiz. Bunga aylantirilgan. Lekin daraxtdan ovoz chiqmasin. Umuman ovoz chiqmaydi, xudo xolasa. Center zamoklarimizga pena quyiladi. Obязательный. Arzoniga ham, qimmatiga ham pena plus quyamiz. Center zamok zavodskoy bo'ladi. Buni ma'lumoti tagi shveller bo'lgan. Ikkita stokasi 10ga 5. Buni ham tepasi bor, gulli varianti ichkarida turibdi. Bu darvozamizni 600 mingdan qilib berganmiz. 600 ming. 600 mingdan. Listi 1-3 obязательный. 6-4 1-lik stenkada bo'lgan. 600 minglik varianti bu. Endi eng arzon varianti deydigan bo'lsa, u narsani o'sha boya aytib o'tganimizdan o'z xohlovchilar aytsa, qilib beramiz. Eng arzon variant, lekin sifati o'zgarmaydi. Ishchi sifati mana shu holatda turadi, materiali yupqaroq bo'ladi xolos. Telefon qilsa o'zimiz yana tushib beramiz. Ha, narxidan kelishtirib, TVS'da baribir hali olgan sotganga barakasini bersin deganda narxidan o'tib beriladi. Mana shunday qilib turaverilmaydi, xudo xolasa, barakasini Alloh beradi. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Xo'p, bu ham endi bu high-tech fasondagi darvozamiz. Ko'pchilik manetiga nerjevaka nikl yopishtiribdi. Bunga nikl yopishtirilmaydigan varianti. Bu svarkadan endi bitgan, shu yerda joyida yotqizib qo'yilganda tiklab olib qo'ydik. Bu darvozamiz 2 qavatli listda. Umuman haliga kraska tugur kraskaga o'tmagan ham, endi svarkadan bitgan mana 100% bitdi. Ikkita stoyka taglar, shveller 10ga 5, 1.7lik stoykasi. Bu darvozamiz shishaviy list deydi buni ham. Gulli varianti. Kraskadan o'ta neobichniy chiqibdi, haligi klient o'ziga tortadigan holatda. Bu listimizni orqasidan stiklovatasi bor. I orqa tomoniga ikkili listdan bosilgan. Orqasi ham, oldi ham ikki qavatli ikkili listda bo'lgan. Bu darvozamiz 1 million 250 ming so'mdan olingan. O'zimizni Namanga Mashatga o'rnaydi. O'zimizni qadrdonimizga qilib berganmiz. 8 ga 4 buniki ham ikkili list. Ichlarida stiklovatasi bor. Shveller
orqa oldi, buni ham devo kraska bo'ladi. Obязательно zamoklarimiz zubr zamok bo'ladi, xudo xolasa. Tevasi lazerni ochiq gul qilinga. Xohlovchilar lazerni qilib orqasini yopib beramiz. Agar orqasini yopib beriladigan bo'lsa, lazerni kachispesi yo'qolib qoladi. Haligi o'zini sifatini o'zgartiradi. Bu darvozamiz Piskentki, narigi darvozamiz kaletkasi chap tomonga ochiladigan. Buniksi o'ng tomonga ochiladi, bu ham shu tashqariga. Mana o'sha darvozamizni bitta darvoza ikkalasi. Buning razmeri 3.46. Yo, nargilisi 3.46 ekan, buniki 3.65 bal iniga. Balalligi ikkalasining ham 4 metrdan. 4 metrdan. Ha. Akukon uyiga bu ham ikkalasi bitta darvoza. Bu unisi o'ng tomon tashqariga ochilsa, bunga hali rezinka qo'yilmagan. Toshkentga o'rnagan uchun rezinka yo'lda ko'chib ketishi mumkin degan maqsadda rezinka qo'ymaganmiz. Obязательно rezinka qo'yiladi. Rezinka qo'ymasa, akalar ovozi bor. Ovoz chiqishini qaratdi. Ha. Agar endi bunga rezinka qo'yadigan bo'lsa, umuman shumi yo'qoladi. Umuman ovoz yo'qoladi. Buniki 3.65 eni, balandligi 4 metr, ikkitasini ham bir xil. Eni uniki 3.46 bo'lgan, kichikroq. 8 ga 4 shveller taglari, ikkita stoka. 8 ga 4 ramka, vibrali listlarimiz 1.3, 6 ga 4 bo'lgan, o'rtalarimiz 5.1 bo'lgan. Buni o'sha aytganimizdan 650 mingdan qilib berganmiz. Bu arzonroqni qimmatroq variantida? Ha, arzonroq qimmatroq varianti. Sababi ham okay, ko'rib turibsiz. 8 ga 4 da. 8 ga 4, 6 ga 4, vibra bezadini listimiz konkretni 1.3. Ko'pchilik 1.3 deydi, minusovoy deydi, lekin konkretni 1.3 o'lchab buni 1.3 qilingan. Hammasiga. Tagi ham shunaqa holatda mana. Umuman hali bir joyini, lekin mana joylarimiz 1.3li chiqmaydi aziz aka, shuni ham aytib qo'yish kerak. Demakki, bu joyimiz razmeri kichkina bo'lganiga bu narsani pashtay 1.3li urmaydi. Buni hammasi 1.3 deb turib, mana joyiga 1.3 dan yupqaroq qo'yadigan bo'lsa, unda klient haqqi bizga o'tib qolgan bo'ladi. O'shanga buni ham aytib o'tganimiz yaxshi. Gap yo'q. Endi dom ishiga ham yasaysiz? Bu dom ishini ko'proq o'zimiz tanishlar yoki bo'lmasa haligi so'raganlar uchun bitta yarimta qilib beramiz. Lekin hozirgi kunda hamma joylarimizda kvartira, dom, ko'p qavatli uylar tushganligini hisobiga bunga ham talab kuchayib ketgan. Xohlovchilar uchun qilib beramiz. Xitoy ishchilaridan 100% garantiya i ochilib yopilishlarda anaqa holatlarda o'ta zo'r. Mana orqa tomondan ko'rishingiz mumkin. Orqasi oynaq qilib berganmi soki? Ha, oynaq qilib berilgan. Oynaq. Ichlari stiklovati, bitta zamok, ikkita zamok. Obязательно hamma zamok ishlaydi. Voy molodes. Buni nech pul kvadrat qilmaysizmi? Yo'q, buni kvadrat qilmaymiz. Buni xohlovchilar telefon qiladigan bo'lsa, obyomga bo'lsa arzonroq, bitta yarim to'xlashsa sal qimmatroq variant bo'ladi. Nechi pulga boradi, okay, mana shu. Okay, 2.5 million atrofida chiqadi. 2.5 million. Ha, buni arzonroq varianti ham bu, u eng baquvvat variant. Eng baquvvat shu haligi full varianti deydiku, avtomat garovka deganda, o'shunaqa. Hey, gap yo'q. Sex o'zingiznikimi? Sex o'zimizniki, lekin joyimiz arenda. Aha. Buni ham aytib o'tish kerak. Bu joyga darvoza terganmiz, lekin mana shu joyda bo'ldi ishlab, joyda shu ishlab turadigan joyi tozalab qo'ygan. Kraska qilinayotgan varianti, shpagulovka qilingan, svarkadan hali bitmagan variantlarimiz ham bor. Chiqib ko'rishingiz mumkin, mana eshikdan chiqib olamiz. Siz eshikdanmiz, orqadan, obyezdan. Xo'p, akalar, bundan tashqari ham zakazlar juda ham ko'p. O'kada ko'rayotgan bo'lsangiz, mana shpaklovkani urib, ustidan najdarlar berib chiqilgan ekan. Najdar urilayotgan holati. Buni ponna shpaklovka urilganda hali najdar qilib uspet qilinmagan. Bu darvozalarimiz soqqali varianti, bir qavatli varianti bular. Ha, buni darvozamizni orqasi ham, oldi ham bir xil darvoza. Bu darvozamiz hali kraskadan chiqmadi, shpaklovka qilib qo'yilgan. Bu o'zi ko'rib turgan holatingiz, mana shu holatda orqa tomoni. Aziz aka, i to'g'ri orqa tomoni ichkariga ochiladi. Yo'q, qudratingni ana qarang akalar. Orqa oldini ajrata olmay qolasiz tashi bor akalar. Orqa tomoni. Buni puli ham, ha, o'kish nima bo'lgan? Buni qimmatroq, aka. Puli qancha? Ularni pulini 1 million 600 mingdan qilib berganmiz. Ha, 1 million 600 mingdan, lekin orqa oldi bir xil. Endi
hamma aytadi orqa oldi bir xilli, hammasi 1,600,000. Yo'q. Endi uni ham qilinadigan materiali, ishlatiladigan variantiga qarab narxi o'zgaradi. Ya'ni 1,600,000 deb shoxona variant tanlab, orqa oldini bir xilda qilib 1,600,000 desa, unda kelisha olmay qolishimiz, telefon qilishsa, qanaqa xohlashadigan bo'lsa, o'shunaqa holatda qilib berishimiz mumkin. Agar videoda iloji bo'lsa, orqada oldi tomonidan ham ko'rsatib o'tasizligi, orqa oldi bir xil dedingiz, ko'rsatmadingiz degan variant bo'lishi mumkin. Menimcha ko'rinishi kerak hammaga juda yaxshi. Men bu yerda kraskadan chiqitgan jarayonlari ko'rishlaringiz mumkin. Haligi lishni shpagulovka ishlatib yoki bo'lmasa bir joydan uloqlarni lishni bekitib o'rish bo'lmaydi. Konkretni listlarimiz 2,5 metrga 1,25 keladi. O'sha variantda chiqadi. Bu ham bir qavatli varianti. 1 millionli birotta darvozani ko'rsatmaydi, bir qavatli varianti aziz aka. Hammasi 2 qavatli bo'lganligi uchun bu darvozamiz bir qavatli varianti. Xo'p, 1 milliondan qilib berganmiz. 1 million so'm. 1 million. Buni ko'rgan odam bir qavatdan ikki qavatga ajrata olmaydi. Yo'q, ajrata olmaydi. O'rtasida ozgina farqi bo'ladi, bir qavat bilan ikki qavatli, lekin listlarimiz ikkili, 8ga 4 shveller, bir qavat, ikki qavat bo'ladi xolot razinsiyasi. Shunga so'lmagansa? Yo'q, shunga so'linmagan, lekin listimiz ikki qavatli. O'rgatdi yo'q. Xo'p, bu darvozamiz shohona darvozani eng full variantidan. Uzunmizni Namangan shahar ko'pchilik tanisa kerak. Lada Plus desa hamma biladi. Jiguli zapchast sotadi ko'proq. O'shalarni uylarga. Bu darvozamizni eni 4,28, balandligi 4 metr bo'lgan. Bu darvozamiz ikki qavatli varianti, 12li shvellerda bo'lgan. TV'lari mana o'rta taxiyalari 12ga 6 dan, o'tta stokamiz hozir ko'rinmayotgan bo'lishi mumkin. 12ga 8 201 stenkada bo'lgan. 8ga 4 ramkasi. Listlarimiz ikkili i ichiga aniq 8 stiklovat so'lingan. Bunga 100% stiklovatasi bor. Hali svarkadan pashta 50% bitdi. 50%. 50% bitdi. Ha, qolgan haligi bitadigan joylari bor. Endi buni ham umuman tiq demaganda haligi shpagulov urilmagan holatda choklarni ham bir ko'rib ko'rsatib o'tishingizni xohlaymiz. Voy gap. Klientlar zakaz qilishsa, uzoq viloyatlardan bo'ladigan bo'lsa, obizatelni choklarni video syomka qilib ko'rsatib o'tamiz. Ishonch hosil qilish uchun buniki ham mana choklarni haligi bemalol ko'rib ko'rsatib videoda ham ko'rsatishining ishchi sifatigada bu yerda aslo uni. Xudo xolasa ishchi sifati choklarimizga obizatelni garantiya beramiz xudo xolasa. Ne gap yo'q. Qo'yinchi akalar mana orqa tomoni bu darvozamiz. Usta, ma'lumotlar uchun sizga kattakon rahmat. Rahmat. Qo'llaringizda bo'lsin, ishlaringizga rivoj. Telefon raqamlaringiz o'zingizga. Telefon raqamlarimiz 91li 361 96 96, 99li 166 66 67 telefon raqamlari aloqa chiqsa, Telegram, WhatsApp, Imo hamma narsamiz bor. Chetda yurganlarga ham udobniy bo'lish uchun hamma narsani ochib qo'yganmiz. Bemalol telefon qilishsa, adresini aytsa borib razmerlarni olib kelish bizning xizmatimiz.